Siklon va antisiklon nima? Bitta surat bordi, shuni chiqarsak bo'ladimi? Siklon bilan Mana bumi? ha, mana shu bo'ladi, shu ham mana qisqa sxematik holati. Demak, birinchisi siklon, ikkinchisi antisiklon. Xo'p, birinchisida atrofdan havo markazga qarab harakatlanib, yuqoriga qarab chiqib ketadi. Bu atrofdan degani yerni nazarda tutyapsizmi? Ha, yer yuzasida. Как uyurma shaklda mana chizmani o'rtasidan qarasangiz uyurmaga o'xshab turibdi-ku, markazga qarab yo'nalyapti, shamol yo'nalishi. Shamol yo'nalishi markazga va tepaga qarab. Ya'ni atrofdagi havoni markazga yig'ib turib, xuddi tepaga so'rib olgan. o'rama hosil qilib, yuqoriga qarab chiqib ketadi. Va yo'nalishiga qarang, bu soat strelkasiga teskari bo'lyapti. Chunki bir tekis qilib qo'ymayapti markazga chizib. Bir tekis qilib qo'ymayapti va yuqori chiqqandan keyin atrofdagi yer sirtidagi havo nisbatan issiq bo'ladi-ku. Yer yaxshi isiydi-ku. Yuqori chiqqandan keyin u havo soviydi. Soviydi. Havoni sovishi sababli uni suv tutish qobiliyati pasayadi. Namlik oshadi. Namlik oshgandan keyin siklon shakllangan joyda o'rta qism, markaziy qismlarda yoki o'sha mana spiralga o'xshab bo'lib qoladi bulutlar. O'sha joylarda kuchli yog'ingarchilik bo'ladi, aynan markazlarida. Ya'ni atrofdagi havoni markazga so'rib olib, yuqoriga uyurma qilib chiqarib yuboradi. Va o'sha yerda yomg'ir yog'adi. Va o'sha yer markazida kuchli intensiv yog'ingarchiliklar bo'ladi. Hozir bu shimoliy yarim shar uchun, janubiy yarim shar uchun teskarisi bo'ladi. Ya'ni shimoliy yarim sharda soat strelkasiga teskari aylansa, siklon. Janubiy yarim sharda soat strelkasi bo'ylab aylanadi. Siklon. Nimaga? Sababi yerning o'z o'qi atrofida aylanishining ta'siri. Buni Coriolis kuchi deydi. Mana bu yerda yaxshiroq ko'ringan ekan. Coriolis kuchi o'sha yerdagi har qanday harakatlanayotgan narsaga o'zini ta'sirini o'tkazadi. Chunki yer o'z o'qi atrofida aylanib turgan vaqtda ro'y beryapti-da bu. To'xtamaydi-ku yer, doimiy ravishda harakatda. Shu sababli har qanday harakatlanayotgan jismga yoki oqimga o'zini ta'sirini o'tkazadi. Mana bu yerda yaxshiroq ko'ringan qizili siklon mana pastda tepalga o'xshab turibdi-ku. Strelkalar ko'ryapsizmi? Yuqoriga qarab chiqyapti-da, lekin soat strelkasiga teskari shaklda aylangan yuqoriga qarab. Va tepadan sever, shimol deb yozib qo'yishibdi. Ya'ni shimoliy yarim sharda shunaqa bo'ladi. Bunda markazda bosim past bo'ladi. Atrofda bosim baland bo'ladi. Ana barik xaritalarda, ya'ni bosim ko'rsatilgan xaritalarda xuddi yopiq tizim qilib ko'rsatib qo'yiladi. Xuddi yog'ochda keskanda halqalar bo'lib qoladi-ku. Ya'ni bosimni ko'rsatadigan xaritalarda u shunaqa halqa shaklda ko'rinadi. Antisiklon ham, siklon ham. Uni ajratish uchun bosimga qarash kerak. Agar markazda bosim past bo'lsa, demak u siklon. Markazda bosim baland bo'lsa, demak u antisiklon. Shamolni yo'nalishiga qarab, mana uyurmani yo'nalishiga qarab ajratish uchun bu shimolda bo'lyaptimi, janubda bo'lyaptimi bilib olish kerak. Chunki farqli. Keyingisi demak antisiklon. Markazda baland bosim, ana strelkalar atrofga qarab sochilib ketgandek qilib ko'rsatyapti. Bu havo tepadan tushadi deganimi? Ha, yuqoridan. Misol uchun antisiklonning eng yuqori qismi bemalol stratosferagacha borishi mumkin. O'sha yerdan 20 kilometr? Bemalol 20 chiqadi, 20 gacha yetadi. Demak, u yerdan bosim tufayli pastga qarab shamol harakatlanadi, pastga qarab tushadi. Endi tasavvur qiling, mana biz yer sirtida turibmiz, 10 kilometr, 15 kilometr yuqoridagi havo xohlaysizmi ham sovuq bo'ladi. Albatta. O'z 1 kilometrga 6 gradus farq qiladi edi-ku. Yuqoridagi sovuq havo pastga qarab uriladi-da, atrofga qarab tarqalib ketadi. Demak, markazga yuqori bosim hosil qiladi. Eng markaziy qismda baland bosim paydo qiladi va atrofga qarab tarqab ketadi. Endi qarabsizki, yuqoridan pastga uryapti-ku. Yuqorida harorat past bo'lganligi uchun namligi ham kam. U pastga tushgan sari harorat sal o'zgaradi va u bulut hosil qilmaydi. Demak, antisiklonni o'rtasiga tushib qolsangiz, umuman antisiklonning o'rta qismi hech qachon yog'ingarchilik olib kelmaydi. U faqat sovuq, toza havoni olib keladi. Lekin uni salbiy tomoni ham bor. Antisiklon paytida o'rtada shamol bo'lmay qolsa, o'sha hududdan chiqayotgan gaz, chiqindilar o'tirib qoladi o'sha yerga. Tarqamaydi. Tarqamaydi. Mana Toshkentda antisiklon ro'y bergan vaqtda osmondan bemalol yulduzlar ko'ra olasiz. Ya'ni shaharning o'zidagi barcha yangi kirib kelgan vaqtda 2-3 kun saqlansa, keyin havo yopiladi. Havoni chiqindilar o'zida tutib qoladi-da. Yangi antisiklon hodisasi ro'y bergan vaqtda osmonga qarasangiz, shuni yulduzlar ko'rinib turadi. Qishki paytlarda antisiklon payti ko'chaga chiqsangiz, sovuq bo'ladi, lekin havo toza bo'ladi o'sha payti.
Diametri qancha bo'lishi mumkin? U diametri juda katta, u 1000, 2000, 3000 gacha ham ketaveradi. Unaqa. Kilometrmi? Ha. Juda katta bo'ladi. Mana bu yerda L degan belgi turibdi-ku. Ana o'sha bitta yopiq barik tizim, mana atrof halqa bo'lib turibdi. Endi hozir bu yerda davleniyalar biroz xiraroq ekan. Ya'ni agar markazda bosim past bo'lsa, demak u siklon. O'zi o'rtacha bosim necha bo'ladi? Endi u o'lchanish uslubi bor, ikki xil o'lcham. Bittasi millimetr simob ustunida, bittasi gektopascal deydi. Normal sharoitda 760 millimetr adashmasam. Simob ustuni deb aytiladi. Ha, u 1000 gektopascalga to'g'ri keladi. Normal sharoitda. Demak, undan baland, past hisoblanadi. Endi normal sharoit degani nima deydi? Havo harorati 0 daraja, dengiz sathida 0 metr balandlikda degani. Bu degani mana Toshkent shahrida turibmiz. Toshkent shahri 400 metr dengiz sathidan balandlikda bo'lsa, bu yerda normal sharoitda millimetr simob ustunida bosim 720 bo'ladi. Chunki har siz 100 metr yuqori ko'tarilsangiz, o'sha simob ustuni 10 millimetr pastga tushadi. 100 metr yuqori chiqsangiz. Toshkent 400 metrmi? Demak 40 millimetr pastga tushish kerak va 720 ga tushadi. Bu ham normal sharoitda harorat 0 bo'lganda, turli xil sinoptik jarayon bo'lmaganda.